Ergeğine kabul eylegin bugün. Bana şu xonadon yigitning kasblarga, hunarlariga, ishlariga, bolalarining ishlariga uzoq umr ko'rishligini Alloh o'zing nasib aylagan bugün. Nimaiki yaxshi niyatlarda qilgan bo'lsa, ana shu qilingan niyatlarni Alloh ijobatinga olgin. Kelgan birodarlarimizning bergan duolarini ijobatinga olgin. Allohu akbar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz kuzatuvchilar. Mana bugun Qashqadaryo viloyat Qamash tumanida yangi tandir markazi ish boshladi. Bugundan xudo xohlasa. Kilovrasida G'uzor filiali yangi joy ochildi mana. Manzilimiz Qashqadaryo Наливай чайханчик чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. На востоке, на востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь без чайханы. Что за жизнь без чайханы. hozirga bir duoni qilib ochdi boshlang. Пиала идет по кругу, Yurtga tushyapti-da bu. смотрят мир. Рады гостю, рады другу. Nima deydi? Bratlarni zakalsa tandir jo'natamiz. На востоке, YouTube'ga что за небо без луны. O'zaga nasibsa, tilaklar bildiring va nasibsa siz ham yo'lingizni bersin aka va nasibsa yangi joy ochibsiz makonlarda klientingiz ko'payib, juda ham bir fayzli yo'lga xizmat qiladigan joylar bu. Что за жизнь. Omadingiz bersin. Menga olaymi? Хоть бывает здесь и тесно, чайхана, ты чудо-рай. Чтобы песня стала песней, вместе с нами напевай. Real Madrid. Real yutgan kuni nasibsa o'tiramiz yerda. На востоке, что за небо без луны. На востоке, что за жизнь. Yigitlardan Qo'ychiboyev degan qizi keldi shoira. Shunday ham chiroyli, shunday ham kelishgan. Ha. Shu qo'ymaganda Ondan boshqa so'ra, ondan boshqa ikkita eshitdim. qo'ymaganda bir kuni menga keldi. Bir kuni bo'lardi, birinchi o'quvchiga xatni o'ragan. Chaqirib kelib, avvalroq tushuntirdi. Keyin aka bir shart. Menga bir aytishidan qolmay qarangochga deydi. Quloq solib turadingiz-a? Ana shuni hali ham eslaydi. Iya. Lekin eslaydigan bachcha. Ro'zaga oxirini yetkazib qo'ying, video ketyapti. Do'satog'im duorini beradi. O'qituvchi. Endi bu ishtahari voy qaralar ham bo'ladi endi. Yaşayın.
Let's go desa qarab oladigan. Yon boshlab yana bu yil hali remont davom etyapti. Ya qora akalar biroz xabar ham bermabdi. Barakalloh. Endi adinning kabinalari bor ekan, bilmayganmiz-da. Ya ayollar bor ekan. Yo'qolsa qiyshuv bilan ha. Nechta kabina? 4, 2, 5 ta kabina. Roza kamu razune piwari kama? Aşkla süzüldü. Kalam kırı bana alıyorsun. Bora ekan. Piva ichayapsizmi endi qora aka? Cho'lqima. Qo'barasan. Javob bermading. O'zlaring ham. Nargi tomonda ayollarning o'tirgan joyi bor ekan, adinli palatkalarda. Men qochib ketman hali ayollar bor ekan deb. Biza nima olding janjal qilib qola. Bir kuni piyanikaga borib, Nasafga fikr bildiring deb
gapiraman dedi. Ha gapiring. Endi va akalar yaxshi bizlar taniydi. Akalar bir qidirib shorts videolarni Şöyle tandır yok edik, tandır çürgemiz yok edik. Açın tandır video turun kanal ismi. Hadi. Basın. Hazır yangi tandır ochildi mana. Qamash tumanida. Xudo xolisa mana G'uzor filiali ochilib ko'rib turibsizlar. Sizlarga yana manzilni eslatib o'tamiz. M39 yo'nalish Toshkent Termiz yo'nalishi bo'yicha M39 yo'lida mana bu yoq tarafdan Surxondaryodan kelaverishda Perevolga qarab ketish yo'li. M39 yo'nalishida G'uzordan 15 kilometr o'tgandan keyin Qamash tumani boshlanadi. Va mana shu tandirga Yortepa degan joy boshlangandan keyin Qamash tumanidagi tandirga ko'zingiz tushadi. Marhamat qilib elimizni barchani mana shu yerga tandir markaziga chorlab qolamiz. Yangi ochilgan. Mana Xudo xolisa dusha bo'z akamiz ochdilar. Tandir kelgan mana, kengizlar. Eng arzon tandirlar xizmati bizni. Assalomu alaykum. Yangilar o'tmaydi.